o'n kunlik tanaffusdan so'ng tahlil ijodkorlari yana o'z faoliyatini shiddatli boshladi videolar chiqmasligiga sabab bizdagi texnik nosozliklar va jamoa a'zolaridagi biroz o'zgarishlar bo'ldi bu buyog'iga sizlarga tezkor va aniq yangiliklarni chiqarishda davom etamiz demak biz boshladik Justin geji va Max Holloway o'rtasidagi jangda favorit nomi aniq bo'ldi ikkinchi o'rinni qayd etib kelayotgan Justin jastin geji uch ichida Max Holloway'ga qarshi bmf unvonini himoya qiladi va ufc chempioni bilan jang qilish uchun nomzodga aylanadi tanvay ushbu jangni rasman e'lon qilganidan ko'p o'tmay bookmakerlar boshlang'ich koeffitsientlarni e'lon qilishdi gejining koeffitsienti hozirda 1.48, ya'ni yutish ehtimoli 67%. yetti foiz holoweyning koeffitsiyenti esa ikkiyu ya'ni 34%. 35 yoshli Justin geje Rafael fiziyevni mag'lub etib dastin pureni nokautga uchratib ikki jangdan iborat g'alabali seriyani davom ettirmoqda geje dastin ustidan g'alaba qozongani uchun xorhem masvedal tomonidan bo'shatilgan bmf kammara egasiga aylandi 32 yoshli Max Holloway ham ketma ket ikki jangda g'alaba qozonib bir ovozdan arnold Allen'ni mag'lub etdi va koreyalik Zombie'ni nokautga uchratdi endi jang haqidagi mening shaxsiy fikrim ma'lum bo'lishicha agar Max Justinni mag'lub etsa u o'zining navbatdagi jangini yengil vazn toifasi chempionligi uchun jang qilishi mumkin chunki geji hozirda reytingda ikkinchi o'rinda va eng yaqqol davogarlardan biri hisoblanmoqda menimcha baribir geji holiveyni uradi ushbu jangdan Justin gejining g'alabasi bilan odin bet orqali yaxshigina daromad ishlab toping buning uchun video komentariyasidagi ssilka orqali ro'yxatdan o'tib 2 million olti ming so'm tekin bonusni olish uchun promokod degan joyga tahlil mm deb kalit so'zini kiriting barchaga omad biz yangiliklarimizda davom etamiz Hamza chimayev 13 aprel kuni las vegasda bo'lib o'tadigan ufc 300 turnirida ishtirok etishni rejalashtirmoqda bu haqida chechen jangchisi işte ijtimoiy tarmoqda 300 raqami bilan shaxsiy suratini e'lon qildi ehtimol Hamza 20 yanvar kuni bo'lib o'tadigan shon va Plessis o'rtasidagi chempionlik jangi g'olibi bilan jang qilmoqchi oldinroq chimayev dunyoning eng kuchli ligasi rahbariyati unga chempionlik imkoniyatini kafolatlaganini aytgan striknagt esa kamarni muvaffaqiyatli himoya qilsa ufc 300 turnirida nga qaytishga tayyorligini eslatib o'tgandi lekin katta ehtimol bilan barchasi chalkashib ketishi mumkin sababi strikland duplasini yutishi ehtimoli juda past yigirma to'qqiz yoshli hamza chimayev mag'lubiyatsiz va uf yetti jangdan iborat g'alabali seriyani davom ettirmoqda va o'zining so'nggi yarim o'rta vazn toifasidagi jangini sobiq ufc chempioni kamaro usmonga qarshi jangida qaror bilan g'alabani qo'lga kiritdi menimcha Strickland yoki Duplessis plesis bunchalik tez kamarni himoya qilmaydi agar ular ufcuchuz turnirida jang qilishga rozi bo'lishsa bu juda zo'r kim nima desa ham Chimayevning janglarini tomosha qilish qiziq men hamzadni Adesanya yoki kanoner bilan jangini ko'rgan bo'lardim ammo ufc uch yuzda izi bilan degan mishmishlar ham bor bu jang ham mantiqiy ushbu jang haqidagi shaxsiy fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'ying bizda oxirgi va ajoyib yangilik habib nurmugammedov ikki yil avval ufcning 40 million dollarlik taklifini rad etib professional faoliyatini davom ettirishdan bosh tortgan edi bu haqda rossiyalikning do'sti va jamoadoshi daniel Cormier o'zining podkastining navbatdagi qismida mag'lubiyatsiz jangchining qaytishi mumkinligi haqidagi mishmishlarga izoh berib ma'lum qildi uning gaplari habib bizga ufcing 40 million dollarlik taklifini rad etganini aytdi bu yigit 40 million dollarni rad etganman dedi bilmadim bitta jang uchunmi yoki bir nechta jang uchun u shunchaki qirq million dollarni rad etdim ishim tugadi dedi ikki yil oldin qancha puldan voz kechganini hisobga olsak uni endi qaytib kelishiga nima majbur qilishi mumkin dedi daniel korne o'tgan hafta rossiyalik murabbiy havier mendes o'zining shogirdi ufc uch yuz turniriga tayyorgarlikni boshlaganini unda u amaldagi ufc chempioni leon leonedvards bilan jang qilishi kerak bo'lgan mish mishlarni rad etgandi keyinroq habib nurmagomedovning shaxsan o'zi nafaqadan chiqmoqchi emasligini va o'n uchinchi aprel kuni las vegasda bo'lib o'tadigan yubiley tadbirda qatnashmasligini aytdi menimcha habibda pul yetarli farzandlarini ham umrining oxirigacha ta'minladi endi u qaytmaydi habibning qaytishini xohlardik ammo u ketgan video haqidagi fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'ying sizlar bilan doimgidek tahlil om kanali edi keyingi roliklarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr